Bu dunyoga kimlar keldi, kimlar ketmadi. Qancha ishlar chala qoldi, umr yetmadi. O'ylamaylik bitiramiz. Biz bilan dunyo, bizsiz dunyo. Tasavvur qilib ko'raylik, nima o'zgaradi? Hech narsa o'zgarmaydi. O'lim asli go'zaldir. Parda ortidan xabar. Go'zal bo'lmasa vafot etarmidi payg'ambar? O'lim aslida bayram. Boshqa bayramni unut. Kelajak Azroilni pokiza holingda kut. Eshikma eshik yurib, so'ng eshikda o'lim bor. Har ostonada yig'lab, oxirida kulish bor.